Odamlarning yo'lidan yurishni yoqtirmayman. Biz do'stni tanlab ko'paytiraveramiz. Hayot esa ularni saralab kamaytiraveradi. Chin do'stimdan ayirmagin Alloh. Olis hayot yo'llarida hamrohim, yaxshi yomon. Senga bir maslahat beraman. Diniy kitobdan. Dushmanlardan uzoqroq yur, do'stlardan esa ehtiyot bo'l. Biz yomonlardan uzoqroq yurganingiz ma'qul. Siz yaxshilarga ozor yetmasin. Xavotir olma. Xayoling tugul, hayotingdan ham chiqib ketaman. To'ng'ir tasdan uchding.